kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 55 test tuzni formulasi berilgan alyuminiy 2, noma'lum element kislorod ki 3 va 3. demak mana bu XO3 uch qoldig'i ikki minus zaryadga ega bo'lishi keraki bu kislota qoldig'i chunki alyuminiy tagida 2 turibdi bu yerdagi buni zaryadi bunga tushadi va alyuminiy uch plyusligini bilamiz va buni zaryadi buni tagiga tushgan Xo'p, endi noma'lum elementning ekvivalenti 32. ikki noma'lum element bu x. bilamiz x demak elementni ekvivalenti 32 ga teng ekan birikmaning molar massasini hisoblang ekvivalent qanday topiladi demak 32 atom massasini elementi atom massasini x elementni valentligiga bo'lgan paytda demak chiqadi ekvivalent buni formulasidan bilamiz ekvivalent topish formulasidan Xo'p, endi bu elementni valentligini topadigan bo'lsam atom massasini ham topa olaman atom massasini qo'ysam bu tuzni for, formulasidan kelib chiqib massasini qiynalmasdan topishim mumkin Xo'p, endi atom ma, ə, valentlik hozir problema bo'lyapti menga. valentlik endi ko'pincha oksidlanish darajasiga teng bo'ladi elementlar ayniqsa mana bu kislota qoldiqlarida Xo'p, ushbu kislota qoldig'ini demak oksidlanish x elementni oksilanish darajasini topaman bu kislota qoldig'ini zaryadi berilgan minus ikki demak elementni oksidlanish darajasi noma'lum aytaylik x kislorodni oksidlanish darajasidemk minus ikki va buni uchga ko'paytirishim kerak uchta kislorod bor shunda yig'indi ikki minus chiqishi kerak ya'ni mana shu zaryadga teng bo'lishi kerak bu zarrachani zaryadi bor 0 ga teng so emas oshag uchun 0 ga tenglashtirmadim elektro emas, bu ion chunki kislota qoldig'i Xo'p, shu tenglamani ishlaydigan bo'lsam -6 qo'shilgan noma'lum son va Aa, bu yerda -2 ikki chiqishi kerak bu tenglamadan ko'rinib turibdiki 4 ga teng bo'lish kerak agar x 4 ga teng bo'lsa -6 ga 4 ni qo'shsam -2 chiqadi demak +4 oksidlanish darajasidagi element bo'lgan va valentligi 4 ga teng bo'lgan shundan kelib chiqib 32 ikki ko'paytirilgan 4 bu yerda kelib chiqadiki 128. 128 kelib chiqadi massasi 128 bo'lgan element bo'lish kerak endi bu x xni joyiga x ni atom massasiga 128 ni qo'yaman va massasini hisoblayman 128 yuz yigirma sakkiz kislorod 48 va mana shu qoldiqdan uchta bor va ikkita alyuminiy ellik to'rt yigirma yetti ko'paytirilgan ikki agar bu massani hisoblasam tuzni маляр massasini topgan bo'laman bu yerda besh yuz sakson ikki kelib chiqadi besh yuz sakson ikki bu a javob